Bugungi battleda BYD Chazor 307 ta ot kuchiga qarshi Malibu Premier 253 ta ot kuchi. Hozir ko'ramiz. Ketdi. Tayyormisiz aka? Tayyormisiz? 1 2 3. Ikkinchi raund. Tayyormisiz? Tayyormisiz? 1 2 3. Do'stlar, natijani o'zinglar ko'rdinglar. Bu poygada Malibu Premier yutdi. Ushbu video yoqqan bo'lsa, like, podpiska tashlab qo'yinglar va kanaldan uzoqlashmanglar. Hammaga omad.